Kor. Yine bir defa. Kore. Maladez. Maladez. Boy. Boydun bittasını. Boya gile. Bilen Dorkan geçişti. Yine minus. Bir defa aldı. Maladez. Geldi. Briska, Briska ucu. Oy. Biz boshlaymiz buni. Hop, demak, hammaga salom bo'lsa, sizlar bilan ultra bugun yapyangi ajoyib va qiziqarli quvnoq mana bu. Bizni oldimizdagi Olovuddin rejimi deydimi? Xullasda. Olovuddin rejimining oxirgi kunlari. Bugun bir Grinch bilan birgalikda biz oxirgi marta chiroyli bir o'yin qilib, bomba bir killa bilan chiroyli to'p olishga maksimal harakat qilamiz va bu rejimni ancha vaqtgacha sog'inishimiz bilaman do'stlar, chunki bu rejim qanchagina masalan boshqa sezonlardan ko'ra men bu sezonda ancha zatrotroq bo'ldim, ko'proq o'ynadim, chunki rostdan ham yoqdi, maza qilib o'ynadik, hammaga yoqqan bir rejimlardan bittasi bo'lib qoldi va afsuski bundan keyin bu rejimni ko'p vaqtgacha eslab yuramiz. Xuddi faraon rejimlari boshqa rejimlarga o'xshab Dragon Ball. Ano jinna. Bir AVM ber deganlar davrlar bo'lib ketadi. Bu davrlar endi qaytib kelmaydi. Shuning uchun har narsani borida qadriga yetish kerak. Ya'ni do'stlar, biz pulni stol ustiga qo'yamiz. Kim xohlasa, xohlaganicha oladi. Boshqa gapida uzr. Adashtirib yordam akalar uzr. Xullas, akalar like bosib, kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqarmanglar va oxirgi rejimda qani to'p bira olarmikimiz yoki yo'qmi? Let's go. Rich. Oh. Jaldimga. Biz bu rejimni sog'inamiz hali. Bunday o'ynashlar endi qaytib kelmaydi. Mol bu. Qo'shma. Uzr, mikrofonga yig'ilib olib. 2 yildan keyin TikTokga yoki Instagramga qo'yib, buni faqat old PUBG'chilar biladi deb yozib qo'ysangiz, reka chiqadi akalar. Da, hozirdan olib qo'yapman mana-mana ham. Reka solyapman o'zi asli. Grinch bilan Xotikni qancha qilma tarbiya. It bo'lar eshak, bo'lar aslo bo'lmas odam. Ketdik, qo'lni qo'lga tashladik. 5 Anaqa o'yinimizni boshladik. Hozir biz eventga chiqamiz va 30 sekundda chiqamiz va plano pastga tushib yana 30 sekund kill qilamiz. Upshot 3 kill bilan to'p bira olamiz. What? Da, to'ppa to'g'ri. Unchalik nima qilish kerak? Pishilar nima qilish kerak? Like bosish kerak. Like bosish kerak. Like bosish kerak akalar. Tushgan joy eventda olsak bo'ldi. Muhim event olish kerak. Chopga tush. Chopga tush, qo'lga qo'y. Qo'lga qo'y. Ha, tushib bo'ldi bizdan oldin. Yedik biz, o'ldik biz. O'l. Xarosh. Xo'jim, men o'ylayapman, men buni o'ylayapman. Ta'olish. Stop. Depan ovoz bu. Grenni ochdimmi? Shoshilma. Joni yo'q. Minus menda. Keling menga. Xarosh, grenni yopdim. Boss. Yaxshi yetdi. Ketdi. Odam nima bo'ldi odamga? Bir pastda nega odam ko'p tushmadi bu safar? Tamam, ketdi, mayli. Hal qilamiz. Birdan 700 o'lib ketdi odamga. Tamam. Mana, foyda bo'layapman. Menda, bira menda kishi. Siz oldin eshiting. Kelyapman. Bitta minus. Joni aka mana, pastda. Mana chiqdi. Mana. Metr uqlayapti. Молодец. Малачика. Лучше. Тохтин, сиз олдин эшти жонумро олай. Сиз олдин эшти. Тамам. Нари томондан лекин мани отти, биз билади қатталигимизни, лекин кела олмайди анча узоқда. Кела олмайди. Қўқади, қўқади. Кимни ўрдиман? Тез жонинг нур, 7 та одам қолди, ҳаммасини биз ўлдиришимиз керак. Оңга ўтиб кетди, улар бир-бирига раш қилди, тохта, мен кўрдим тепадаги одамни. Мен тепаги одам чиқмаган. O'q berdim unga. Oha, gap. Juda go'zal. O'nga bitta o'tib ketgan odamni ko'rgan edim men. 4 ta odam qoldi. Tushdi o'pasga? Menimcha o'ldi. O'ldimi? Tushib o'ldi-da. Ber, men bilan yanamdan sherigim, mana sherigim. Tamam, kelyapman. Minus bo'ldi. Arrosh, mujik. Tamam, o'rdan ochamiz, tezda pastga ketamiz akalar. Shotki o'yin bo'ldi. Labetiga ham. Bu hali ochilmadi hali. Necha sekund o'tdi? 30 sekund bor ekan. Ungacha qulay yig'ing, bitib qolsanglar mayli bo'ladi. Nima berar ekan?
Mana jin. Oxirgi jin. Jinni oxirgi marta chaqiryapmiz akan. Jin endi oramizda yo'q. Jinni ozod qildim. P90 oldim bittasini. P90 ni olib chiqmasmikan aka, nima deysiz? P90 yo'q, olmaydi menimcha. Yana katta ehtimol bilan droplarda qoladi-da. Ketdik, tamam. Biz tezda tushib, ba'zi vaqt yo'qotmagan holatda pastga tushib, pastdagi killa bilan davom etamiz. Let's go. Lekin mashina bormi? Gilamimiz bor, aytgancha. Gilam bor. Tamam, gilam olamiz, skulga ketsak variant. Tamam, qo'naylikda. Tamam, ketdik. Qayerga boramiz? Skulga boramizmi? Skulga. Skulda odam bo'ladi katta ehtimol bilan. Skul pachinki. Pachinkida 100% bo'ladi. Xohlasa birinchi skulga boraylik, vaqt yo'qotmasdan killa qilgandan keyin pachinkiga boramiz. Mana mashina olib ketyapti. Ochma, chama yo'lga tushaman. Tush. Otyan aka, kishi ekan. Otyan aka. Voy. Tur qo'ydim bittasini, qo'yigila. Minus. Gilam orqamga tushdi. Yana minus. Bitta qoldi. Boryapman, joryapman. Kelur. Ha, bularni yashatmaymiz, biz yashatmaymiz bularni. Buni tushdi, yana jon berdi akalar. Ya'ni tepada ham ajali bo'lganidek, oxirgi o'lgan mana shu edi. Bu yoqda ham oxirgi o'lgan shu bo'ldi. Eh. Endi menimcha pachikiga borish kerakmi-kin? Yo'q, raketni sotdi. Ketdi, chapga, raketni sotdi. Yana o'tdi. O, yaqin ekan. Plus taraf ekan lekin. Mayli, bos. Dash, odam u drop bo'lmasdan ketdi. Oha. Gilamni o'tamizmi yoki? Tor gilamni o'tamiz. Mana ya. Qo'ydim. Tamam, keldim mana. Bos. Qayerda? Sohil bo'yidami yoki tepadami? Tamam, tepada ekan. Borishmi deb bitta odam bo'lsami? Va. Voy. Tush. Tush, ikkita drop chaqirgan ekan bular. Ular qayerda ekan? Birdan ekan. Soldi. Xo'p, yap. Nok bu. Oppale. Chiri ko'rinmayapti. Bruzimi? Eh, nafasinga. Bruzim. Amer bor, olasizmi? Amer. Oo, Amer. Tamam, oldim. Ha, chapda odam ko'rdim. To'xta. Ha, tushib qolaman, uraman bu yerni. Tushib qolaman. Ha, ko'rdim. Botmi bu? Ha, bot. To'g'ri. Nuppale. Tamam. Nima bedim? Ketadi katta ehtimol bilan. To'xta yana. Yana bitta ko'rdim. Yana bitta ko'rdim. Tamam, gittik. Gördüğünüz mü? Zaten bir tekil gelip gelendik. Evazige biz yani iki tekil başka joydan geldi yani. Bir gebar diyeyim mi? Vaaayy! Siço. Hande ben yenge gilem koyuyandım. Norma gel mi deyin? Yo, başka bir gendim. Haa, akeler. Yenge birisini full gilem vardı. Eh, gilem mi kadri getesen haluke? Da, drop da gilem. Ya, yaman kattı. Bari yapma. Üstüge bari yapma. Ben tepeyi kurtarılmadım. Şu kereyi pas kemanı. Atayım, granat düşün. Granatam kalmadı, alo. Yürü, orkasından koyulun. Orkasından koyulun. Onge girdi. Ulayam granat yaptı yaptı. Hemen aldı. Düştü. Ulay, atamı yükselen bizim de biz. Düş. Oy, kandı, şto? Malades. Geldi, bliska ucu. Oy! Jonur bor-ku, yurib seni qanday nok qildi san? Tamam. Tirlamiz, qaytib kelamiz. Qaytamiz. Al-qasos minal haqi bo'ladi hozir. Qanday mana shu cho'qimga nok bo'lmadi bu odam? Bizni ko'ryapti, bizni kutyapti. Yana nok berdim. Aha. Bitta qoldi. Shoshildi. Harro. I got supplies. Iplos. 8x'ni ber. Manda emas, 8x emas manda. Nima sanda, qani? 2x manda, itib qolay. Qo'lingga ol. Mana 2x turibdi, aka. Qani mana 8x'im, kim yubordi? Bilmayman. Hatto bilaman, 8x yo'q. Yo, mana 8x'im qani, aka? Yo, mana jiletim qani? Qani, jiletim to'g'ri. Bu yoqqa Amir ruqlarni ham sen ol. Tashadi manda, Amirdan kechdim, men voz kechdim. 8x manda edi. Okay, 8x. Okay. Nima ya? Op. Qo'y, ketdik, bu yerda fayda o'tdi. Odam qolmadi sani deb. Odam qolmadi mana. Siz prank qilyapsiz. Ol eshak, yur hayda. 160 ta pulim bor-ku, nima deyapsan sen? Bu eshak bu.
O'ldirding. Tomiga to'xtab bo'lmaydi mana bu. O'ldirding. Tomiga to'xtaysan-da sen, biz yangilik qilamiz, aka. Bo'ldi, pasa, shuna tush, risk tush. Tom, skul bilan o'tishyapti u. Prijeta, a, pasta. Ke yaptı. Chiqdi, chiqdi menga. Oya chiqdi menga, o'yinni o'ynatib qo'ydi meni. Mani yap. To'xtat. Mani ham deyarli. To'xtat tur. Bitta minus. Kirich qaray. Kirich qaray, qocha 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 qocha. O'yin yuzib ketasan. Tamam. Qocha yetib tur. Minus. Yana tasham, yana tasham, yana tasham. Yana tasham. Itilgansan. Kilmini qilaylik. Ketdi, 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 izini. Nədəs? Tamam, yana bor, yana bor. Tepəyə, tepəyə çıx, yana gəldi, yamanda gəldi. Can, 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 nul, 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 canı, nul. Bram, nul. Can, yana bir də bax. Qarın. Maladəs. Maladəs! Aki, gol yürürəmə, öldürsəz ahir gəsəm. Guli yugurasan. Eşşay, nimaga tushib ketding? Chiq dedim, chiq dedim, o'qlayotgandim. Chiqishini qanday o'ldirib oldi chiqishini? Lekin oxirgisini ham jonini qara, oxirgisini jonini qara. Qanday chiqishini men o'zim qo'rdim. Ke, sen bizni nima deb o'ylagan? Sen bizni nima deb o'ylagan? Tamam, lekin yana bitta match, yana bitta match ketdi keyingisi. Bunga ham like bosinglar keyingisi. Go, buni ham qo'yamiz. Xullas, xullas, xullas. Akalar, ikkinchi matchimiz ko'p cho'zmasdan Livik qoradigan bo'ldi. Ya'ni videoni vaqti ham uzun bo'lib ketdi. Masalan, mazza qilib Livik ko'ringlar degan holatda ketdik. Let's go. Biz asli chiqib qo'ydik zararni deb qoldi. Itsan-da. Bu bilan joyida kesverdi. Ayni nuqul qarash zaratning ishi shu, lekin zaratning olmaydi. Nimaga zaratning doim shunaqa? Sen 5-6 soatda oladigan zaratning. Sen menimcha anu qadimga anu simli kichka anaqa bo'lardi-ku, nima deydi? Mitsga zarat qiladigan dumaloq. O'shanga menimcha ulagansan shekilli, tayib sen anaqasini. Nechalik iPad 5-6 soat qanday zarat olish mumkin? Optoga qo'yib qo'ysa tezroq to'ladi. Qanday bir zarar doim bo'lmaydi. Optush qara, o'zing optush, cho'tki optush. Yoramiz, go. Let's go. Lekin diplomasi endi bilmadim. Lekin diplomasi haqiqatda gol yugursa yarziydi. Ya, zachito. Zachito endi buni qanaqa qilish? Gol yugursam Sardorga reklama qilib beramanmi? Ya, zor, zor, zor. Qani go, chapga, chap. O, yedik biz. Yedik, yedik biz de yedik. Vaşı mazda joy. Ol tushgan yana qaldi. Chi vardingi? Ay joy aka. Qayrimada, qayrimada menga aytdi. Mazda nutko. Urdim uni. Kenchilik yo'q. Ha, juda yo'q, yo'q. Nima qilib yuribdi? Hatto orqada yo'qmi? Hamda Bor mi? Bor, bor. Tamam. Burada yürü adam. O orta lan o. Sen de yürüdüm lan orta. Direnin hem de nok kıldım ben ulanı. Değil mi? Bakırın, bakırın. Bakırın. Oy, David Fox. Tamam. Kemeden attı bana namert. Attım o kemeden. Torda yürü nok kıldım lege. Tamam, götür. Aptechkuday, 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 aptechkuday. Men berdim. Men berdim. Ana mana nuqta, mana nuqta. Tabi, tabi qil. Qaysi, qaysi qani? Qo'y, ha, tamam, keldi. Bilim keldi. Qoch, qoch. Bo'ladi. Ha, o'tyapti. Qo'y. Ha, o'tdingiz. A. Tamam. Davidan bo'ladi hozir. Tamam. Kemadagi odam, kemadagi odam anaqa ochyapti. Tamam, men ko'rdim kemadagi odam nima qilayotganini. Kemadagi joni yo'q, joni bir. Bir joni, bir. Bir. To'xta, o'ynatamiz. Chiqar ketdi, chiqar ketdi, chiqar ketdi. Tamam, o'ynatdim men uni. O'ynagan. Voy, bizdan adam chiqib qoldi. Ha, ishshay.
Voy bittasi mana shu yotgan ekan. Qo'ysalar. Sabzlar bilan qiynashganmi? Mas. I, zurdim. Atishgan olamiz, atishgan olamiz. Turzol, men hamma rut mana shunday ekan aslida. Atishgan bu hayot. Va qarab turinglar, men jon urib hech narsa qoldirmaydi. Yo'q qoldirdi. Ketdi, ketdi. Nokt berdi. Birga borish kerak, haplani. Tamom, bo'lish kerak albatta, albatta, qanishni, qanishni. 4-16. Ya, shu, 4-16. Qarda balkonda. Qatta balkonda. Birdan chap uydida, xullas. A, mana birda ekan. Ay, men chiqib ketdim. U yonda ham ekan. Yonda ham. Ay, mark the location. Ya, oha. Xullas, o'g'ilar, bu o'yinda ham greenzlar edi. Tuyab qoldi, boshqa bo'ldi, men ketib qoldim. Xullas, oxirgi rejimni oxirgi o'yinlarda to'p bira olmagan bo'lsa ham, lekin esda qolarli chiroyli bir o'yin qildik. Shuning uchun like bosish, kanalga obuna bo'lib qo'yish sizlardan chiqmasa, albatta hammalar bilan Instagramda ko'rishamiz. Hammaga rahmat. Bye bye.